Йоган Вольфганг Гёте. Йош Верцернинг истроблари. Роман. 4-кассета. 1-июль. Бу менга маълум. Бошқа кўп нарсаларни билганимдек, буни ҳам биламан. Мен бунга гўё кўникиб қолган бўлсам-да, бу фикр мени баробар ақлдан оздиради. Халок этади. Менга нисбатан дўстлик синовдан ўтилдими? Mening Lottaga bo'lgan mehribonligimni, u o'z huquqlariga tajovuz deb e'tibor bilan qarashimni esa pinxoniy tana deb tushunmaydimi? U meni ko'rishni istamasligini, ketishimni xohlashini, meni ko'rish unga og'irligini sezaman. Bu menga ravshan. Verser jadal qadamini dam-badam sekilatar, to'xtab qolar va orqaga qaytmoqchi ham bo'lardi. Lekin yana yo'lida davom etardi va o'z-o'zi bilan so'zlashib, mulohaza yuritardi. Shu tariqa o'z istagiga qarama-qarshi holda ovchilar saroyiga yetib keldi. U ichkariga kirib, Moysafetni va Lottani so'radi. Uyda allaqanday notinchlik sezdi. Bolalarning kattasi unga Valheimda baxtsizlik yuz berganini, bir dehqon o'ldirilganini aytdi. Bu xabarga u e'tibor qilmadi. Vertser xonaga kirganda Lotta otasini ko'ndirish bilan ovora edi. Chunki qariya xastaligiga qaramasdan voqea sodir bo'lgan joyga borib, tafsilotni bilishni istardi. Jinoyatchi hali aniqlanmagan, o'likni tongda ostonadan topishibdi. Ba'zi gumonlar ham bor. Marhuma bir beva ayolnikida xizmatkor bo'lib ishlagan. O'sha ayolning ilgari boshqa xizmatkori bo'lgan-u u bilan janjallashib haydab yuborgan. Bu so'zlarni eshitgach, Verter o'rindan otilib turdi. "Nahotki!" xitob qildi u. "Men ketdim. Shu zumdayoq o'sha yerda bo'lishim kerak." U Valheimga qarab shoshildi. Xotiralar ko'z oldida jonlandi. U bilan bir necha marta muloqotda bo'lgan va unga shunchalik yaqin bo'lib qolgan o'sha yigit suiqasd qilganiga o'zaricha shubha qilmasdi. Jasad qo'yilgan o'sha oshxonaga borish uchun unga arg'uvon daraxtlari ostidan o'tishga to'g'ri keldi. Avvallari sevimli bo'lgan joy bu gal uni dahshatga soldi. Shu atrofdagi bolalar tez-tez o'ynaydigan ostona qonga belangan edi. Muhabbat va sadoqatdek eng oliy insoniy tuyg'ular oxiri zo'rlash va o'limga olib kelgan. Ulkan daraxtlar qip-yalang'och bo'lib qirov bosib yotardi. Cherkovni o'rab olgan pastakkina devordan mo'ralab turgan shoxlardagi barglar to'kilib ketgan. Qabr toshlari qalin qordan bosh chiqarib turishardi. Oshxona oldiga butun qishloq to'plangandi. Verter u yerga yaqinlashayotganda birdaniga g'alag'ovur ko'tarildi. Uzoqdan bir to'da qurollangan kishilar ko'rindi va hamma qotilni olib kelishyapti deb qichqirishardi. Verser qarab, o'z fikrining to'g'riligiga ishonch hosil qildi. Ha. Bu o'z bekasini sevib qolgan xizmatkor yigit edi. Verser yaqindagina sho'rlikni pinxoniy g'azabda, o'zicha umidsizlanib yurgan holda uchratgan edi. "Nima qilib qo'yding, baxtiqaro?" qichqirdi Verser. Mahbus tomon otilarkan. U Verserga o'ychan tikilib turdi va nihoyat xotirjam ohangda dedi: "U hech kimga nasib ham etmaydi. Hech kim unga muyassar ham bo'lmaydi." Mahbusni oshxonaga olib kirib ketishdi. Verser esa ketishga oshiqdi. Bu musibatli, dahshatli hodisa Verserning barcha fikr o'ylarini ostin-ustun qilib yubordi. Undagi alam, umidsizlik va beparvolik bir lahzada g'oyib bo'ldi. Uni rahm-shafqat tuyg'usi egallab oldi. Unda o'sha odamni qutqarishga bo'lgan jo'shqin istak paydo bo'ldi. Verter yigitni shunchalik baxtsiz deb his qilar, uni qotil sifatida ham shu qadar oqlar, o'zini uning o'rniga qo'yib ko'rar va boshqalarni ham bunga ishontira olishiga iymoni komil edi. U o'sha baxtiqaroni himoya etishni istardi. Qaynoq so'zlar hoziroq lablardan otilib chiqishga shay edi.
U ovchilar uyiga shoshilarkan Amut menga bayon qiladigan barcha asoslarini yarim ovoz bilan o'zicha pishitib borardi. Xonaga kirarkan u yerda Albertga ko'zi tushdi va bir zum dovdirab qoldi. Ammo tezda o'zini o'nglab oldi-da, fikrini Amut menga yonib tushuntira ketdi. Amut men bir necha marta boshini chayqab qo'ydi. Birov ikkinchi bir kishini oqlash uchun nimalar deyishi mumkin bo'lsa, Vertier ham mahbus haqida qanchalik qizg'in, chin yurakdan to'lib toshib gapirmasin. O'z-o'zidan ma'lumki, bu so'zlar qariyaga ta'sir o'tkaza olmadi. Aksincha, u do'stimizning so'zini bo'lib, unga keskin e'tiroz bildirdi. Qotilni himoya qilishni o'z bo'yniga olayotgani uchun uni qo'yib boshladi. Qariya bunday qilingan taqdirda har qanday qonun ham bekor qilinib, davlat tartiblariga hech qanday hojat qolmasligini va buni qonun yo'li bilan hal qilish lozimligini ham qo'shib qo'ydi. Baribir Vertier o'z fikrida turib oldi. Amutmandan mabodo mahbusni qochirib yuborish imkoni bo'lsa, buni sezib-sezmaganlikka olishni o'tinardi. Amutman bunga ham rozi bo'lmadi. Nihoyat suhbatga Albert aralashdi va u ham qariyaning fikrini yoqladi. Vertier yakkalanib qoldi. Amutman bir necha marta uni qutqazib bo'lmaydi deb takrorlagach, Vertier qattiq istirobda uyiga ketib qoldi. Bu so'zlar Vertierni o'rtab yuborganini uning qog'ozlari orasidan topilgan, aftadan o'sha kuni yozilgan xatchadan ham payqash mumkin. Seni qutqazib bo'lmaydi, baxtiqaro. Bizni qutqazib bo'lmasligini bilib turibman. Albertning Amutman huzurida mahbus ishi yuzasidan aytgan gaplari Vertierga qattiq tegdi. Nazarda bu so'zlar o'ziga ham tegishlidek tuyuldi. Garchi u aql bilan mulohaza yuritib, ularning har ikkalasi ham haq ekanliklariga ishonsa-da, unda shunday tuyg'u bor ediki, ularning haqligini tan olgan taqdirda o'z ichki asoslaridan qaytadigandek tuyulardi. Uning qog'ozlar ichidan biz shu masalaga taalluqli bo'lgan va ehtimol uning Albertga munosabatini ifodalaydigan quyidagi xatchani topib oldik. U sofdil va vijdonli deb o'zimga qayta-qayta o'qtursam-da, baribir foydasi yo'q. Yuragim ezilib ketyapti. Men adolatli bo'la olmayman. Kechqurun havo iliq bo'lib, atrofdagi qorlar eriy boshladi. Shu sababli Lotta bilan Albert uyga piyoda ketishdi. Yo'lda u xuddi Vertierni qidirgandek atrofga alanglardi. Albert Vertier haqida gap boshladi. Undagi fazilatlarni tan olsa-da uni aybladi. Gap orasida u Vertierning baxtsiz sevgisiga ham til tekizib o'tdi va uni uzoqlashtirsa yaxshi bo'lardi deb qo'shib qo'ydi. Men buni o'zimiz uchun yaxshi bo'ladi deb o'ylayman, dedi u. O'tiraman sendan. Uning senga bo'lgan muomalalariga nisbatan munosabatingni o'zgartirishga, biznikiga tez-tez kelishlarga chek qo'yishga urin. Eshitgan quloqqa yaxshi emas. Allaqachon mishmishlar tarqalganini eshitdim. Lotta jim bo'lib qoldi. Aftidan bu Albertni ranjitib qo'ydi. Har holda o'sha paytgacha Lotta oldida Vertier xususida gapirmasdi. Agar Lottaning o'zi bu to'g'rida og'iz ochsa, u gapni bo'lar yoki boshqa yoqqa burardi. Baxtsiz kimsaning qutqazishga bo'lgan behuda urinish so'nayotgan olovning oxirgi yolqini edi. Shundan keyin Vertier battar g'amg'ussa va beparvolikka churg'andi. Uni endi hamma qilmishlarini inkor qilayotgan ayblanuvchiga guvohlikka chaqirmoqchi bo'layotganlarini eshitganda aqldan ozayozdi. Ilgari ishlab yurgan paytlardagi boshiga tushgan xo'rliklarni, elchixonadagi ko'ngilsizliklarni, nimadan ishi yurishmaganini va nimadan ranjiganini hammasini xayoldan birma-bir o'tkazdi. Shular bilan u go'yo o'z g'ayratsizligini oqlamoqchi bo'lardi. U o'zini istiqboldan tamoman ajralgan, kundalik hayotdagi yumushlarni bajarishga noqobil deb hisoblay boshladi. Shu tarzda u ming xil o'y-xayollar va tuyg'ular girdobida aylanib, go'zal va sevimli ayol huzurida mudom bir xil quvonchsiz damlarni o'tkazdi. Uning osoyishtaligiga xalal berdi. Nihoyat o'z kuchlarini maqsadsiz, nesiz behudaga sarflab, ularni ishdan chiqarib,
borgan sari halokatga yaqinlasha bordi. Uning istirob va alamlari, orom bilmasdan o'zini har yoqqa urishlari, yashashdan toliqqani haqida o'zi qoldirgan bir necha xatlar yaqqol guvohlik beradi. Quyida biz shu xatlarni keltiramiz. 12-dekabr. Odamlar ba'zi bir baxtsizlarni ko'rishsa, sho'rlik, savdoyi bo'libdi deb gapirishadi. Qimmatli Vilgelim, mening ham boshimga hozir o'sha kun tushgan. Goho meni nimadir qiynay boshlaydi. Bu qumsash ham, ehtiros ham emas. Qandaydir ko'ksimni yorib chiqishga, tomog'imni bo'g'ishga intiluvchi noma'lum ichki bir tug'yon. Azob, azob. Shunda men mana shu kimsasiz qish faslida zulmat tun qo'ynida tentiragani chiqib ketaman. Kecha kechqurun shahar tashqarisiga chiqib ketgim keldi. Havo birdaniga isib ketdi. Eshitishimcha daryo qirg'oqdan toshib, anhor pishqirib, sevimli vodiyni Valkingacha suv bosib ketganmish. Kechasi soat 11 da o'sha yoqqa yugurdim. Cho'qqidan turib pastga dahshatli oqimning oy nurida jo'sh urishini, chakalakzor, o'tloq, dala, xullas butun vodiyni bosib, shamol uvullashi ostida bamsol dengizdek quturishini kuzatish qo'rqinchli edi. Oy yana qora bulutlar ortidan mo'ralab, oqim ko'z oldimda vahima bilan yaraqlab shovullaganida meni qandaydir titroq va qo'msash hissi qamrab oldi. Oh, tubsiz jarlik tepasida qo'llarimni yozib turarkanman, meni nimadir pastga undardi. Pastga. Oh, barcha azob, istiroblarimni pastga uloqtirsam, to'lqinlarga qo'shilib yugursam, naqadar rohat bo'lardi ya. Afsus, joyimdan qo'zg'ala olmadim. Hali kunim bitmabdi. O, Vilgelim. Shamolga qo'shilib bulutlarni quvish, to'lqinlarni quchish uchun borlig'imni jon deb bag'ishlagan bo'lardim. Eh, nahotki mahbusga bunday rohat biror marta nasib etmasa. Men quyiga, Lotta ikkimiz jazirama kunda sayrdan so'ng Majnuntol ostidagi dam olgan joyimizga alam bilan nazar tashladim. U yerlarni ham suv bosib ketganligi sababli Majnuntolni zo'rg'a tanidim. Vilgelim, ovchilar saroyining atrofi, o'tloqlar, bizning ayvonchamiz ham hozir selda qolgandir, o'yladim men. Mahbusning tushiga yaylov, podalar, e'tiborli va mas'ul vazifalar kirganidek, mening qalbimga ham o'tmish xayollari nurdek yog'ilardi. Men hali ham turardim. O'zimdan norozi emasman, chunki o'limdan cho'chimayman. Yaxshisi men shu yerda turibman-u. O'zimni taxta devorlardan payraha terib, har eshikdan bir burda non tilab, o'zining ayanchli va mazmunsiz hayotini bir ozgina bo'lsa-da uzaytirish va yengillashtirishga intiluvchi tilanchi ayolga o'xshataman. 14-dekabr. Aziz do'stim, bu nimasi? Men o'z-o'zimdan vahimaga tushaman. Men uni eng muqaddas, eng samimiy va sof muhabbat bilan sevmasmidim? O'shanda yuragimda jinoyatkorona istaklar ham yashirinib yotmaganmidi? Inkor qilmayman. Bugungi tushni aytmaysanmi? O, qarama-qarshiliklar sababini begona kuchlardan izlagan kishilar qanchalik haqli. Bugungi tun. Xato aytishdan qo'rqaman. U mening og'ishim deymish. Uni bag'rimga bosib, muhabbat so'zlarini shivirlayotgan lablarini sanoqsiz bo'salarga ko'mib tashlabman. Mening nigohim uning sarxushlikdan xiralangan ko'zlarida g'arq bo'lib ketganmish. Yo, Parvardigor. Nahotki men o'sha qaynoq quvonchni to'la-to'kis qayta his etib, lazzatini totayotganim uchun gunohkor bo'lsam. Lotta. Lotta. Bardoshim tugadi. Misoli telbaman. Bir haftadan buyon hech narsani idrok eta olmayman. Ko'zlarimdan yosh arimaydi. Hamma joy menga birdek. Ham yaxshi, ham yomon. Biror istagim ham yo'q. Talabim ham. Yaxshisi butunlay ketganim ma'qul. Hayotdan ketish haqidagi qaror shu kezlarda. Mana shunday sharoitda
Vertier qalbidan yanada chuqurroq joy oldi. Lotta yoniga qaytgandan buyon bundan o'zga panohi va umidi qolmagan edi. Lekin u bu ishni shoshma-shosharlik bilan emas, balki mulohaza yuritib, iloji boricha aniq qarorga kelib, tinch amalga oshirish uchun o'ziga so'z berdi. Undagi ikkilanish, o'z-o'zi bilan kurash, qog'ozlari orasidan topilgan, kuni qo'yilmagan, aftidan Vilgelmga yozilgan xatda ko'zga tashlanib turadi. Uning hozirligi, uning taqdiri, mening qismatim uchun qayg'urishi, ko'zlarimdan oxirgi yoshlarni buloqdek oqizmoqda. Pardani ko'tarsang-da, uning ortiga o'tsang. Shu bilan tamom. Nega ikkilanamiz va imillaymiz? Uning ortida nima borligini bilganimiz tufaylimi? U yoqdan ortiq qaytish mumkin emasligi uchunmi? Yana shuning uchunki, o'zimiz o'sha haqda aniq bir narsa bilmasak-da, u yerda qorong'ulik va bo'shlikni tasavvur qilishga odatlanib qolganmiz. Nihoyat, u yana shu g'amgin fikrga borgan sari ko'proq bog'lana bordi va qat'iy qarorga keldi. Uning do'stiga yozgan quyidagi mujmal xati bundan guvohlik beradi. 20 dekabr. Vilgelm, sendan behad minnatdorman. Rejamni anglabsan. Ha, sen haqlisan. Men ketishim kerak. Yonimizga qayt degan taklifing menga uncha to'g'ri kelmaydi. Men biroz aylanib bormoqchiman. Ayniqsa, hozir tinimsiz sovuq, yo'llar yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Meni olib ketish uchun kelishingdan behad mamnunman. 2 haftacha sabr qil va mening kelgusi rejalarim haqidagi xabarimni kut. Meva pishgunicha uni uzmasligi lozim. 2 haftada ko'p narsa hal bo'ladi. Onajonimga aytki, u o'g'li uchun Xudoga sig'insin va unga yetkazgan alamlarim uchun meni kechirsin. Mening qismatim shu. Kimga quvonch keltirishim lozim bo'lsa, o'shani azoblayman. Xayr, qimmatli do'stim. Seni Xudo o'z panohida asrasin. Xayr. Bu orada Lottaning qalbida nimalar sodir bo'ldi? Eriga va baxtsiz do'stiga nisbatan tuyg'ulari qanaqa edi? Bularni so'z bilan ifodalashga qodir emasmiz. Uning tabiatini bilganimiz uchun ko'p narsani o'zimiz tushunib olamiz. Har qanday sof ayol qalbi esa uning qalbini tasavvur qiladi va uni anglashga qodir. Shunisi ravshanki, u Vertierni uzoqlashtirish maqsadida qo'lidan kelgan hamma narsani qilish uchun qat'iy qarorga keldi. Lekin u ikkilanar, Vertierga do'stlarcha yurakdan achinardi. Chunki bu Vertier uchun deyarli bajarib bo'lmaydigan g'oyat og'ir vazifa ekanligini aniq bilardi. Ammo sharoit undan jiddiy harakat qilishni talab qilardi. Eri ham Lottaga o'xshab, endi bu masalada og'iz ochmay qo'ydi. Shunday bo'lsa-da, Lotta qalban unga sodiqligini amalda isbotlash uchun iloji boricha urinardi. Xuddi o'sha Vertier yuqoridagi xatni do'stiga yozgan Rojdestvo bayramidan oldingi yakshanba kuni kechqurun u Lottaning oldiga keldi. Lotta yolg'iz edi. U ukalari va singillariga atab bayramga sotib olgan o'yinchoqlarni tartibga solish bilan ovora edi. Vertier bundan bolalarning behad quvonishlarini aytdi va ilgarilari eshik qo'qqisdan ochilib olmalar, shirinliklar, mum shamlar bilan bezatilgan go'zal archaga ko'zi tushganda hayratdan dong qotgan paytlarini esladi. Agar bamani bo'lsangiz, siz ham sovg'a olasiz, dedi Lotta sarosimaligini yoqimli tabassum bilan yashirarkan. Sizga bir o'ram shamcha va yana u bu narsalar tegadi. Sizningcha bamani odam qanday bo'ladi? Qichqirdi u. Lotta, azizim, men qanday bo'lay? O'zimni qanday tutay? Payshanba kuni kechqurun Arafa. Otam bilan hamma bolalar kelishadi. Har kim o'ziga atalgan sovg'ani oladi, dedi Lotta. O'shanda siz ham keling. Faqat belgilangan vaqtda. Vertier taraddudlandi. O'tiraman sizdan.
davom etdi. Shunday bo'lish kerak. Hech bo'lmasa mening tinchligimni ayang. Bu hol davom etishi mumkin emas. Werther burilib ketdi. Va xonada u yoqdan bu yoqqa yurarkan o'zicha sekin takrorladi. Bunday davom etishi mumkin emas. O'zining so'zlari uni qanchalik dahshatga solganini sezgan Lotta uning fikrini boshqa mavzuga tortishga urindi. Biroq foydasiz edi. "Yo'q, Lotta," xitob qildi u. "Men sizni boshqa ko'rmayman." "Nega unaqa deysiz?" e'tiroz bildirdi Lotta. "Siz biz bilan ko'rishib turasiz. Shunday bo'lish kerak ham. Werther, faqat o'zingizni bosing. Oh, nega siz bunchalik qiziqqon? Tutingan narsangizga bu qadar qizg'in beriluvchan bo'lib tug'ilgansiz, a? O'tinaman." takrorladi u Werterning qo'lidan tutarkan. "Og'ir bo'ling. Sizdagi bilim, zukolik, iste'dod sizga qanchalab huzur halovat keltirishi mumkin. Yigit bo'ling. Sizga faqat achinishgina qo'lidan keladigan kimsaga befoyda bog'lanishdan voz keching." U tishlarini qisib Lottaga alam ichida tikildi. Lotta esa uning qo'lini qo'yib yubormasdan so'zida davom etardi. "Bir so'nggina o'zingizga keling, Werther. Nahotki o'zingizni aldayotganingizni, o'zingizni bila turib halokatga eltayotganingizni sezmasangiz. Mening sizga nima keragim bor? Werther, men birovga bag'ishlanganman-ku axir. Kuyinish ne hojat? Oh, qo'rqaman. Qo'rqaman, balki shuncha azoblar menga yetishish imkoni yo'qligi tufaylidir." Werther qo'lini tortib oldi va unga g'azabli nazar bilan tikildi. "Oqilona, o'ta oqilona gap," dedi u. "Ehtimol bu Albertning fikridir. Nozik, nihoyatda nozik fikr. Har qanday odam ham shunday qilishi mumkin," javob berdi Lotta. "Nahotki dunyoda sizning yuragingizdan joy oladigan boshqa qiz topilmasa. O'zingizni qo'lga oling, axtaring. Ont ichamanki, siz uni topasiz. Ko'pdan buyon siz uchun ham, o'zim uchun ham qo'rqaman. Siz oxirgi paytlarda benihoya azob iskanjasida qolgansiz. O'tinaman, o'zingizni qo'lga oling. Sayohat albatta ruhingizni yengillashtiradi. Izlang, muhabbatingizga loyiq kimsani topasiz. O'shanda yana qaytib keling. Haqiqiy do'stlik huzurini birgalashib totamiz." "Bu gaplarni nashr etsa bo'ladi," dedi Werther sovuq jilmayib. "Toki hamma tarbiyachilar bundan o'rnak olsinlar. Azizim Lotta, yana biroz sabr qiling. Meni bezovta qilmay turing. Hammasi joyida bo'ladi. Faqat bir shart bilan, Werther. Bayramga belgilangan vaqtda keling." U javob berishga ulgurmagan ham ediki, xonaga Albert kirib keldi. Ular sovuq salomlashishdi va dovdiraganlarcha xonada u yoqdan bu yoqqa yura boshlashdi. Werther qandaydir bir mavzuda gap boshladi. Lekin gap qovushmadi. Albert ham shunga urinib ko'rdi. So'ngra xotinidan ba'zi bir topshiriqlari haqida so'radi. Va ular hali bajarilmaganini eshitgach, Lottaga xuddi Wertherga tuyulganidek sovuq va qo'pol javob qaytardi. Werther ketmoqchi bo'ldi. Bir qarorga kela olmasdan soat 2 gacha imilladi. Bu arada undagi alam va g'azab yanada o'sa bordi. Nihoyat kechki ovqat tayyor bo'lganda u shlyapa va tayoqchasini qo'liga oldi. Albert uni qolishga undadi. Lekin u buni shunchaki rasmiyatchilik deb tushundi-da, sovuq minnatdorchilik bildirib chiqib ketdi. Uyiga qaytgach, unga yoritib turmoqchi bo'lgan xizmatkor qo'lidan shamni oldi-da, xonaga yolg'iz o'zi kirdi. Va o'ksib-o'ksib yig'ladi. Keyin darg'azab holda o'ziga o'zi so'zlarkan, xonada jadal yura boshladi. Oxiri yechinmasdan o'zini to'shakka otdi. Soat 11 larga yaqin ichkariga kirishga va xo'jayinning etigini yechib qo'yishni so'rashga jur'at etgan xizmatkori uni shu ahvolda ko'rdi. Werther etigini yechib qo'yishiga rozi bo'ldi. U xizmatkoriga ertaga o'zi chaqirmaguncha xonaga kirishni man etdi.
21 dekabr dushanba kuni tongda u Lottaga quyidagi nomani bitdi. Bu uning o'limidan keyin yozuv stoli ustidan surg'uchlangan holda topilgan va Lottaga keltirib berilgan. Aftidan o'shandagi sharoit taqozosiga ko'ra maktub bo'lib-bo'lib yozilgan. Men ham uni quyida qismlarga bo'lib sizga havola qilaman. Lotta. Hammasi hal bo'lgan. Men o'lishim kerak. Va bu to'g'rida senga hech qanday romantik xayollarga berilmasdan beparvo seni so'nggi marta ko'radigan kun subqidamida yozyapman. Sen ushbu satrlarni o'qiyotgan paytingda azizim, hayotining oxirgi daqiqalarida sen bilan muloqotda bo'lishdan o'zga rohatni bilmagan beorom jafokashning qotgan jasadini sovuq qabr o'z bag'riga olgan bo'ladi. Oh, bu tun men uchun ham dahshatli, ham lazzatli bo'ldi. Shu kecha davomida mening qarorim aniqlandi va mustahkamlandi. Men o'lishim kerak. Kecha qattiq sarosmada sening huzuringdan chiqqanimda bor hislarim yuragimdan toshib ketdi. Va sening oldingda umidsiz, quvonchsiz xo'rlanishdan ko'ra o'zimga o'limni afzal ko'rdim. Xonamga arang yetib keldim. O'zimni yo'qotgan holda tiz cho'kdim. O Tangrim, sen menga qaynoq ko'z yoshlarining oxirgi lazzatini ato etding. Miyamda minglab niyat, minglab umidlar aylanishardi. Biroq nihoyat so'nggi, yagona, qat'iy fikr mustahkam o'rin oldi. Men o'lishim kerak. Uxlashga yotdim. Bugun tongda uyqudan keyingi sokin miyada ham xuddi o'sha qat'iy va mustahkam hukm turardi. Men o'lishim kerak. Bu ikkilanish emas. Yo'q. O'zim ana shu qat'iy qarorga keldim. Va sen uchun o'zimni qurbon qilaman. Xalotda. Yashirishning nima hojati bor? Uchalamizdan birimiz ketishimiz lozim. Men ketaman. O azizim. Bu azoblangan yurak ko'p martalab. Sening eringni o'ldirishga ham urinib ko'rgan. Seni ham. O'zimni. Mayli, shunday bo'la qolsin. Ochiq yoz kechalari toqqa chiqqaningda men haqimda. Mening ko'pincha vodiy bo'ylab yuqoriga ko'tarilganimni esla. So'ngra qabristonga. Botib borayotgan quyosh nurida ustidagi baland o'sgan o'tlarni shabada tepratayotgan mening qabrimga nazar tashla. Yoza boshlagan paytimda tinch edim. Hozir esa hamma narsa ko'z oldimda jonlanib, go'dakdek ko'z yoshi to'kyapman. Soat 10:00 yaqin Vertier xizmatkorini chaqirdi da, kiyinayotib, yaqinda jo'nab ketish taraddudida ekanligini aytdi. Shuning uchun kiyimlarini tozalab, hamma narsani yo'lga taxt qilib qo'yishni tayinladi. Bundan tashqari, hamma bilan hisob-kitobni to'g'rilashni, boshqalardagi kitoblarni yig'ishtirib kelishni, har hafta o'zi yordam berib turadigan kambag'allarga esa 2 oylik yordam pulini hozirdan to'lab qo'yishni buyurdi. U tushki ovqatni xonasiga keltirishni buyurdi va stol yonidan turib, to'g'ri amitmanligiga ketdi. Lekin uni uydan topmadi. Go'yo barcha so'nggi xotiralar yukini o'z gardaniga olmoqchi bo'lgandek bog'da o'ychan kezib yurdi. Biroq bu tanholik uzoq davom etmadi. Bolalar uning yoniga yugurib kelishib, unga osilib olishdi da, ketma-ket bidirlay ketishdi. Ertadan keyin va yana bir kun o'tgach, ular Lottanikiga archa bayramiga borishadi. Sovg'alar olishadi. Ular o'zlarining bolalarcha xayollari va'da qilgan har xil ajoyibotlarni hikoya qilishardi. Ertadan keyin va yana bir kun o'tgach, dedi Vertier, ularning hammasini samimiy quchdi va ketishga chog'landi. Shunda eng kenjasi uning qulog'iga nimadir shivirladi va sirni ochib qo'ydi. Katta akalari chiroyli yangi yil tabriklari yozishgan. Biram kattaki, bittasi otalari uchun, ikkinchisi Albert va
Lotta ga atalgan. Janob Verser ga atalgan ham bor. Bularni yangi yil kuni ertalab taqdim etishadi. Bu gaplar uni holdan toydirdi. U bolalarning har biriga bir tangadan bergach, otasiga salom aytishlarini so'radi-da, otga sakrab mindi va ko'zlari yoshga to'lib jo'nab ketdi. Soat 5 larga yaqin uyga qaytib keldi va pechkaning tungacha yonib turishidan xabardor bo'lishni oqsoch qizga tayinladi. Xizmatkoriga esa kitob va ichki kiyimlarni chamadonning eng tubiga joylashtirishni va ko'ylaklarni tikishni buyurdi. Aftidan shundan keyin Lottaga atalgan so'nggi xatning quyidagi satrlarini qog'ozga tushirdi. Sen meni kutmayapsan. Bayramgacha ko'rishmaymiz deb o'ylayapsan. Yo'q, Lotta. Bugun yoki hech qachon. Bayram kuni sen bu xatni titragancha qo'llaringda tutib, uni aziz ko'z yoshlaring bilan hul qilasan. Men o'lishim kerak. Va shunday bo'ladi ham. O, qarorim qat'iylikdan qanday shodman. Bu yerda Lotta g'alati ahvolga tushib qoldi. Verser bilan bo'lgan suhbatdan keyin bir-birlardan ajralish qanchalik og'ir bo'lishini, Verser ham bundan behad istirob chekishini his etdi. Albert huzurida u Verserning bayramgacha kelmasligini gap orasida eslatib qo'ydi. Va Albert ish yuzasidan qo'shni qishloqqa bir xizmatchinikiga jo'nab ketishini hamda bugun qaytmasligini aytdi. Mana, u yolg'iz. Ukalari va singillaridan birortasi ham yonida emas. O'z ahvoli haqida chuqur o'yga tolib o'tiribdi. U Albertga bir umrga bog'langan. Undagi muhabbat va sadoqatni ham his qiladi. O'zi ham qalban unga sodiq. Undagi qat'iylik va vafodorlik go'yoki bir softil ayol ularning hayotlarida baxt yaratish uchungina mavjuddek tuyuladi unga. Uning o'zi va bolalari uchun bu odam qay darajada ahamiyatli ekanini u tushunadi. Shu bilan birga Verser ham unga g'oyat qimmatli bo'lib qolgan. Tanishuvlarning dastlabki lahzalaridanoq ulardagi ruhan uyg'unlik yaqqol ko'zga tashlangan. U bilan shu paytgacha bo'lgan munosabat va boshdan kechirgan ko'p voqealar Lotta qalbida o'chmas iz qoldirgan edi. O'zini qiziqtirgan hamda hayajonlantirgan hamma narsani Verser bilan o'rtoqlashishga odatlanib qolgan. Bordi-yu u ketsa, yuragidagi ortiq hech narsa bilan to'ldirib bo'lmaydigan tubsiz bo'shliqni his etish uni dahshatga solardi. O, Verser, hoziroq akasi bo'lib qolsa, u naqadar baxtli bo'lardi. Uni dugonalardan biriga uylantirib qo'ya olsa, Albert bilan Verser o'rtasidagi munosabatni qayta tiklash imkoni bo'lsa edi. U barcha dugonalarni xayolidan bir-bir o'tkazdi va ularning har biridan birorta kamchilik topdi. Hech birini unga loyiq hisoblay olmadi. Shularni xayoldan o'tkazarkan, u birinchi marta to'la anglab yetmasdan o'zining sof, muqaddas istagi Verserni o'zi uchun saqlash ekanligini chuqur his etdi. Lekin shu bilan bir qatorda uni saqlay olmasligini, bunga haqqi yo'qligini ham o'ylab qo'ydi. Uning toza qalbidagi shu paytgacha hech narsa xiralashtira olmagan beqiyos ravshanlik o'rnini g'am g'ussa egalladi. Baxt eshigi uning uchun yopiq edi. Ko'z oldini tuman qopladi va yuragi ezilib ketdi. Uning quloqiga zinapoyadagi qadam tovushlari chalinganda vaqt 6:30 yaqinlashgan edi. Va u Verserning qadam tashlashini hamda uni so'rayotgan ovozini darhol tanidi. Verser kelganda aytishimiz mumkinki, birinchi marta uning yuragi qattiq ura boshladi. U o'zini uyda yo'q deyishlarini afzal ko'rardi-yu, biroq Verser ro'parasida paydo bo'ldi. Va Lotta uni dog'irigan hamda achchiqlangan ohangda kutib oldi. Siz so'zingizda turmadingiz. Men hech qanday so'z berganim yo'q, javob berdi Verser. Hech bo'lmasa, mening iltimosimga quloq solsangiz bo'lardi, ranjidi Lotta. Axir men sizdan ikkimizning tinchligimiz uchun iltimos qilgandim. U
nima gapirayotganini o'zi tushunmasdi. Verser bilan tanqoq qolmaslik maqsadida dugonalardan ba'zilarini aytib kirishga odam yuborganida nima qilayotganini ham anglamasdi. Verser o'zi keltirgan bir necha kitobni chiqarib qo'ydi va qandaydir boshqalarini so'radi. Lotta esa bir ko'nglida dugonalarning kelishini istasa, bir ko'ngli istamasdi. Xizmatkor qiz qaytib kelib, taklif qilingan qizlarning har ikkalasi uzr so'raganlarini va kela olmasliklarini aytdi. U xizmatkor qizga qo'shni xonada o'z ishini qilib o'tirishni buyurmoqchi ham bo'ldi. Keyin yana bu fikrdan qaytdi. Verser xonada u yoqdan bu yoqqa yurardi. Lotta fortepiano oldiga bordi-da, minuetni chala boshladi. Biroq hech narsa chiqara olmadi. Nihoyat o'zini tutib oldi. Va Verser o'zining odatdagi joy bo'lgan divanga o'tirgach, kelib uning yonidan joy oldi. "O'qiydigan biror narsangiz yo'qmi?" so'radi u. Verserda hech narsa yo'q edi. "Mening stolim tortmasida sizning tarjimangizda Osean qo'shiqlari bor. Hali o'qiganim yo'q. Uni o'zingizdan eshitishga umid qilgandim. Ammo negadir shu paytgacha buning imkoni bo'lmadi." Verser kulimsiragancha daftarini olib keldi. Lekin uni qo'liga olgan zahoti yo'q. Verserni titroq qamrab oldi. Daftarni ochargan ko'zlari yoshga to'ldi. O'tirdi-da, o'qiy boshladi. "Sokin tun yulduzi. Sen ufqda jozibali jimillaysan. Bulut ortidan nur sochib chiqasan-da, tepaga qarab mag'rur suzib ketasan. Sen bo'shliqda nima naqtirayapsan? Quturgan shamol tingan. Uzoqdan anhorning shovullagani quloqqa chalinadi. Va to'lqinlar huv anavi cho'qqilar tubida shovqin solmoqda. Mayda pashsha galalari dal ustida g'ullashmoqda. Sen nima naqtirayapsan? Go'zal nur. Ammo sen jilmayib nari ketasan. To'lqinlar quvonch bilan seni o'rab olishadi-da, mayin sochlaringni ko'mib yuborishadi. Xayr, beozor nur. Yana charaqla. Osyan qalbining porloq nuri. Mana, bor qudratila u yana paydo bo'ldi. Men marhum do'stlarimni ko'ryapman. Ular xuddi qadimdagidek Lorada to'planishgan. Fingal xuddi tuman ustunidek tuyulyapti. Atrofida uning qahramonlari, ana u yerda diniy qo'shiq ijrochilari, Moysafet Ullin, xushbichim Rino, mohir qo'shiqchi Alpni, anavi esa sen, sokin qayg'urayotgan Minona. Do'stlarim, biz Selmada tepalik ustidagi shitirlayotgan o'tlarni silkitgan bahor yillari yangliq qo'shiq aytishdi. Musobaqa o'ynagan o'sha quvonchli kunlardan buyon qanchalik o'zgarib ketibmiz. Mana, chiroyini ko'z-ko'z qilib Minona chiqib keldi. U nigohini yerga tikkan, ko'zlari to'la yosh, soch o'rimlari tog'dan esayotgan shamoldan og'ir silkinadi. Uning sirli ovozi yangraganda qahramonlarning qalblari g'am-g'ussaga to'ladi. Chunki ular goh Salgordning qabrini, goh shovoz oq kalmaning qorong'u kulbasini ko'z oldilariga keltirishardi. Shovoz qo'lma tepalik ustida tanho qolgan. Salgar kelishga va'da bergan bo'lsa-da, kelmagan. Atrofga tun qorong'ligi cho'kkan. Tepalik ustida yolg'iz o'tirgan qo'lmaning tovushiga quloq tuting. Qo'lma. Tun. Yolg'iz mengina bo'ronda tepalik ustida unutilganman. Daralarda shamol uvillaydi. Sel tog'dan pastga intiladi. Tepalik ustida bo'ronda qolgan men bechora tashlandiqni yomg'irdan himoya qiladigan birorta boshpana yo'q. Bulutlar ortidan chiq. Mohtobon. Charaqlang. Tun yulduzlari. Sizning nurlaringiz sevgilim ov tashvishlaridan so'ng dam olib yotgan joyga yeltuvchi yo'rimni yoritsinlar. Kamoni ham yonida yotibdi. Charchagan itlari uni o'rab olishgan. Men esa tanhoman. Pastda dahshatli sel quturyapti. Sel va to'lqin shovullaydi.
sevgilimning ovozi esa eshitilmaydi. Nega mening salgarim hayallayapti? Bergan va'dasi yodidan chiqdimikan? Ana qoya va daraxt. Bunda esa quturgan to'lqin. Tun cho'kkanda kelaman deb so'z bergan eding. Oh, salgarim qayerlarda adashib qoldi ekan. Men otam va akamdan, barcha dadabalardan kechib sen bilan qochib ketmoqchi edim. Bizning ajdodlarimiz ilgarigidanoq dushman bo'lib kelishgan. Lekin biz raqib bo'la olmaymiz. O salgar. Bir zumgina tin ol shamol. Bir zumgina tinchlan, ey to'lqin. Ovozim vodiy bo'ylab yangrasin. Uni mening sayyohim eshitsin. Salgar, seni men chorlayapman. Mana qoya, mana daraxt. Salgar, sevgilim, men bu yerdaman. Axir nega hayalayapsan? Qara, oy chiqdi. Vodiydagi suv yaraqlayapti. Cho'qqilar qo'ng'ir tusdagi tepaliklar ustida mag'rur turishibdi. Faqat salgar yo'q. U ko'rinmaydi. Itlari qurib, undan darak ham berishmaydi. Men bunda tanho o'tiribman. Xo'p, pasta. Tekislikda yotganlar kim? Akammi? Sevgilimmi? Javob beringlar, do'stlarim. Ular kim? Qo'rquvdan titrab ketyapman. Oh, ular o'ldirilgan. Qilichlari qonga bo'yalgan. Oh, aka, aka jonim. Nega sen mening salgarimni halok etding? Oh, salgarim. Nega sen akamni o'ldirding? Men har ikkingizni ham shunchalik sevardimki. Sen vodiydagi minglab kishilar ichida eng go'zal eding. U esa jangda dahshat solardi. Javob beringlar. Ovozimga quloq solinglar, azizlarim. Oh, ular jim. Abadiy jim. Ularning ko'ksi xuddi yer ko'ksidek sovuq. Oh, qoyalardan, bo'ron uvlayotgan tog' cho'qqisidan turib javob beringlar menga. Marhumlarning ruhlari, gapiringlar. Men bundan cho'chimayman. Sizlar qayoqqa orom izlab ketdingizlar? Sizlarni qayerdan, qaysi tog' darasidan axtaray? Shamolda na bir ovozni, bo'ronda na bir javobni ilg'ayman. G'amga cho'lg'anib, ko'z yosh to'karkanman, tongni kutyapman. Marhumlarning do'stlari, qabr qazinglar. Lekin men borgunimcha dafn etib qo'ymanglar. Hayot meni xuddi tushdek tark etyapti. Tiriklar orasida qolishimning ne ma'nosi bor? Men mana shu yerda, guldirayotgan cho'qqilar orasida, selda yashayman. Tepalik ustiga tun cho'kib, vodiy tepasida shamol esa boshlagandi. Mening ruhim shamol qo'ynida bosh ko'tardi-da, do'stlarim o'limga ko'z yosh to'kadi. Charada o'tirgan ovchi ovozini eshitib, dahshatga tushadi va undan sehrlanib qoladi. Chunki men aziz va sevikli do'stlarim haqida jo'shib kuylayman. Sen shunday kuylading. Tormaning yuvosh, uyachan qizi Minona. Biz Kolma uchun ko'z yosh to'kdik. Qalblarimiz g'am alamiga chulg'andi. Shu payt qo'lida arfa tutgan Ullin chiqib keldi va bizga alpin qo'shig'ini kuylab berdi. Alpinning ovozi muloyim yangrardi. Rino qalbi esa yolqinga o'xshardi. Garchi ularning boshpanalari allaqachon tor qabr bo'lsa-da, ovozlari selmadan yangrardi. 4-kasseta, 2-yo'l. Bir kuni Ullin, qahramonlar hali tirik paytida, ovdan qaytib kelganida tepalik ustida ularning qo'shiq aytishib musobaqalashayotganlarini eshitdi. Ularning qo'shig'i yoqimli, ammo g'amgin edi. Ular qahramonlar ichida birinchi halok bo'lgan Moriga atab motam qo'shig'i kuylardilar. Uning qalbi Fingalning qalbidek, qilichi esa Oskarning qilichidek edi. Baribir u halok bo'ldi. Otasi esa
o'g'li uchun yoqasini chok etib qayg'uradi. Singlisining ko'zlari to'la yosh. Botir Morerning singlisi Minonaning ko'zlari jiqqa yosh edi. Ulining qo'shig'i yangragan zahoti yo'q. Minona xuddi bo'ronni sezib, yuzini bulut ortiga yashirgan ufqdagi oydek ko'zdan g'oyib bo'ldi. Men esa Ullin bilan birga arfa torlarini chertib, motam ashulasiga jo'r bo'ldim. Rino. Shamol va yomg'ir o'tib ketdi. Havo nihoyatda ochiq, bulutlar tarqalishmoqda. Beqaror quyosh tepalikka naridan beri nur sochmoqda. Shafaqdan qizargan oqim vodiy bo'ylab pastga shoshiladi. Oqim, sening shovlashing biram yoqimli. Ammo menga eshitilayotgan tovush bundan ham yoqimliroq. Bu Albinning ovozi. U marhumalar xotirasiga ko'z yoshi to'kiyapti. U keksalikdan bukchaygan, ko'zlari yig'idan qizarib ketgan Albin. Xushovoz qo'shiqchi. Nima uchun sokin tepalikda yolg'izsan? Nega sen chaqilg'izor o'rmondagi shamoldek uzoq qiroqlarga urilayotgan to'lqindek faryod chekasan? Albin. Rino. Men marhumlar uchun yig'layapman. Ovozim qabrda yotganlar yoniga chorlaydi. Sen tepalik ustida qanchalik mag'rur turmagin, vodiydagi o'g'lanlar ichida qanchalik omadli hisoblanmagin, baribir xuddi Morerdek halok bo'lasan. Va qabring ustiga kimdir yum-yum yig'laydi. Tepaliklar seni unutishadi. Sening bukulgan qadding qabr gumbazi ostida yotadi. O Morer, sen tog' kiyigi yangliq abjir, zimiston ko'kdagi chaqmoqdek dahshatli eding. Sening g'azabing go'yo to'lqindek edi. Qiliching jangda vodiy ustidagi yashindek yaraqlardi. Ovozing bamisoli uzoq tepaliklar ortidagi momaqalroqdek, yomg'irdan so'nggi o'rmon shovullashidek edi. Ko'plar sening qo'lingda jon berdi. Ular sening g'azabing alangasini o'chirdi. Urushdan qaytib kelganingda ovozing osoyishta yangrardi. Chehrang esa bo'rondan keyingi oftobga, sokin tundagi oyga o'xshardi. Qalbing shamol tinchigandan so'nggi ko'l yangliq osuda edi. Endi esa boshpanang tor. Sen yashayotgan joy zulmatda. Bir vaqtlar naqadar buyuk bo'lgan kimsa qabrini endi 3 qadam bilan o'lchash mumkin. O't bosib yotgan 4 tosh. Mana sendan yagona yodgorlik. Yalang'och daraxt u shamolda tebranib turgan o'siq giyoh ovchiga qahramon Morer qabridan darak beradi. Sen uchun qayg'uradigan onang ham, muhabbat yoshlarini to'kadigan sevgiling ham yo'q. Seni tuqqan kimsa Morklining qizi ham xaloq bo'lgan. Ana bu joyda hassaga tayanib yurgan kim? Keksaligidan sochlari oqargan, yig'idan ko'zlari qizargan kimsa kim? Bu sening otang Morer. Sendek yagona o'g'ilning padar buzruqvori. U sening jangdagi qahramonligingni eshitgan. Dushmanlaringning mag'lubiyat haqida ham eshitgan. O, sening jarohatlaringdan esa u bexabar. Yig'la. Yig'la. Afsus, o'g'ling ovozingni eshitmaydi. O'liklarning uyqusi qattiq. Tuproq ularning yostig'i. Sening ovozing unga yetib bormaydi. Qichqirg'ing uni uyg'ota olmaydi. Tong otganida esa qabrda marhum uyg'on degan tovushni eshitadi. Alvido, marhumlarning eng botiri, g'olib jangchi. Endi seni jang maydoni qaytib ko'rmaydi. Shamshiring yaraqlashi endi qorong'u o'rmonni yoritmaydi. Sen o'zingdan o'g'il qoldirmading. Ammo sening noming qo'shiqlarda saqlanadi. Va kelajak avlodlar sen haqingda, jangda halok bo'lgan Morer haqida xabar topadilar. Qahramonlar qattiq fig'on chekishardi. Arminning nolasi ayniqsa kuchliroq edi. U umrining ayni gullagan davrida halok bo'lgan o'g'lini xotirlardi.
uning yonida Sershovqin Galmolning xo'jayini Karmor o'tirardi. Nima sababdan Armin bunchalik faryod chekadi? So'radi u. Nega axir yig'laydi? Axir qo'shiq qalbga orom bag'ishlash va uni yupatish uchun kuylanmaydimi? Qo'shiqlar xuddi ko'ldan vodiyga ko'tarilayotib, rang-barang gullarni shabnamga ko'mib yashnatib yuborgan yengil tumanga o'xshaydilar. Ammo quyosh chiqdimi? Bas. Tuman shu zumdayoq tarqalib ketadi. Nega bu qadar nola qilasan? To'lqin yuvgan Gormaning sultoni Armin? Ha. Men nola qilyapman. G'amim benhoya. Karmor, sen o'g'lingni yo'qotganing yo'q. Guldek qizingdan judo bo'lganing yo'q. Jasur Kolgar hayot va go'zal qiz Anira ham hayot. Sening uyingdagi nihollar gullayapti. O Karmor, bizning naslimiz esa Armin bilan tugaydi. O Daura, sening to'shaging zulmat qo'ynida. Qabrdagi uyquing ham qattiq. Qachon uyg'onasan? Va sening qo'shig'ing, yoqimli ovozing qachon qayta yangraydi? Kuz shamoli, qo'zg'al. Qo'zg'al. Qorong'u vodiy ustida gulla. O'rmon, shovqin sol. Bo'ron, qayinlar tepasida qichqir. Suzaver. Oy bulutlar orasidan so'lg'in chehrang mo'ralasan. Bolalarim xaloq bo'lgan Jasur Arendal va sevimli Daura dunyodan o'tgan o'sha dahshatli kechani yodimga sol. Daura, qizim, sen go'zal eding. Fura tog'lari tepasidagi oydek husnkor, qordek oppoq, sof havodek yoqimli eding. Arendal, sening kamoning mahkam bog'langan. Jangda yoyni ham mo'jarga tegizib otarding. Nazaring dengiz ustidagi tumandek edi. Qalqoning esa momaqaldiroq paytidagi yashindek yaraqlardi. Urushda shuhrat qozongan Armar qaytib kelgach, Dauraga ko'ngil qo'ydi. Daura ham ko'p qarshilik ko'rsatmadi. Do'stlari ularning baxtli bo'lishlariga ishongan edilar. Odgalning o'g'li Erat akasini Armar o'ldirgani tufayli ilgaridan kek saqlab kelardi. U dengizchi kiyimida keldi. Uning chiroyli qayiqchasi to'lqin ustida chayqalardi. Sochlariga oq oralagan, jiddiy chehrasi xotirjam ko'rinardi. "Sohib jamol qiz," dedi u. "Arminning suluv qizi. Anavi dengiz bo'yidagi cho'qqida daraxtlardan mevalar mo'ralab turgan joyda Armar Daurani kutyapti. Men uning sevgilisini qutrayotgan dengizdan olib o'tgani yuborilganman." Daura unga ergashdi va Armarni chaqira boshladi. Cho'qqilardan aksi sadogina qaytdi xolos. "Armar, azizim, sevgilim, nega meni bunchalik qo'rqitasan? Javob ber. Javob ber, Arnatning o'g'li. Seni Daura chaqiryapti." Sotqin Erat bo'lsa, tirjayib quruqlikka yashirindi. Qiz ovozining boricha otasi va akasini chaqira boshladi. "Arendal, Armin, nahotki hech kim Daurani qutqazmaydi." Uning tovushi dengiz osha yetib keldi. O'g'lim Arendal tepalikdan yugurib keldi. U ovchilik yaroq aslahalar bilan dahshatli ko'rinardi. Belidagi kamarda o'qlar shildirardi. Qo'lida kamon, atrofini 5 ta qora qo'ng'ir tusdagi itlar o'rab olgan edi. Qirg'oqda u jinoyatchi Eratni ko'rgach, tutib oldi da qarag'ayga belidan siqib bog'lab tashladi. Bandi og'riqdan ingrab yubordi. Arendal o'z qayig'ida Daurani olib kelish uchun dengizga tushdi. Shu payt darg'azab holda Armar paydo bo'ldi da o'tkir uchli yoyni irg'itdi. U vizillab borib sening ko'ksingga qadaldi. "O Arendal o'g'lim, jinoyatchi Erat o'rniga sen halok bo'lding. Qayig'ing toshlarga borib urildi. Sen uning ustiga yiqilding-da jon berding. O sho'rlik Daura, akangning qoni sening oyoqlaring ostida oqardi.
to'lqinlar qayiqni parchalab tashladi. Armar o'z davrasini qutqazish yoxsa xaloq bo'lish uchun o'zini to'lqinlar bag'riga otdi. Shu payt tog'dan qattiq shamol turdi va dengiz quturib Armarni domiga tortdi. U abadiy g'oyib bo'ldi. Yolg'iz o'zim dengiz o'rtasidagi qoya ustida o'tirardim va qizimning faryodi quloqimga chalinardi. U uzluksiz qattiq faryod solardi. Biroq otasi uni qutqaza olmadi. Tun bo'yi dengiz sohilida o'tirib chiqdim va oyning so'lg'in nurida u ko'zga tashlandi. Tun bo'yi uning oh nolasini eshitdim. Shamol o'ylar, yomg'ir tinimsiz qoyaga urilardi. Tong oldidan davraning tovushi susaya boshladi. Cho'qqilarda o'sgan maysalarni yelpib o'tgan kechki shabadadek u yo'q bo'ldi. Davra faryod chekib xaloq bo'ldi va Arminni tanho tashlab ketdi. Urushdagi tayanchimdan judo bo'ldim. Qizlar ichida eng go'zal hisoblangan Davram xaloq bo'ldi. Tog'da bo'ron o'ylaganda, to'lqinlarni shimol shamoli ko'kka irg'itganda, men ana shu sershovqin qirg'oqda o'sha dahshatli qoyadan ko'z uzmay o'tiraman. Botayotgan oy nurida ba'zan bolalarimning soyalari ko'zga tashlanadi. Ular xuddi xira sharbadek ayanchli tanholikda kezib yurishadi. Lotaning ko'zlaridan yurakni g'amdan xalos etuvchi yoshlar marjondek oqa boshlaganini ko'rgan Verser o'qishdan to'xtadi. U daftarni irg'itib yubordi-da, Lotaning qo'lini qisgancha achchiq ko'z yosh to'kdi. Lotta ikkinchi qo'lidagi dastro'moli bilan ko'zlarini bekitdi. Ikkalasi ham qattiq hayajonda edi. Diniy qo'shiq qahramonlarining achchiq taqdiri ularga go'yo o'z qayg'ulardek tuyuldi. Ikkalasi buni birdek his etishar va birdek ko'z yosh to'kishardi. Verserning ko'z yoshlari va lablari Lottaning qo'lini kuydirardi. U qo'rqib ketdi. Ketmoqchi bo'ldi. Biroq shafqat va alam uni ipsiz bog'lab qo'ygandi. U chuqur xursindi-da, yig'i aralash Verserdan o'qishda davom etishni nihoyatda o'tinib so'radi. Verser titrardi. Yuragi otilib chiqqudek hapriqardi. U varaqni oldi-da, tutilib-tutilib o'qiy boshladi. O, bahor shabadasi, nega meni uyg'otasan? Sen erkalatib, men samo shabnamila senga jon baxsh etayapman deysan go'yo. Biroq mening so'lish paytim yaqin. Mening yaproqlarimni yulib otadigan bo'ron yaqin. Ertaga keladi. Meni navqironlik davrimdan buyon bilan o'sha sayoh keladi. U meni hamma yoqdan o'z nigohiga axtaradi. Afsuski topa olmaydi. Bu so'zlarning butun qudrati baxtsiz Verser ustiga yog'ildi. U chuqur izrobda o'zini Lottaning oyoqlariga tashladi. Uning qo'lini mahkam ushlab, ko'zlariga, manglayiga bosdi. Uning mutkish qarorini go'yo sezgandek, Lotta qo'rquvdan titrab ketdi. Ko'z oldi xiralashdi. Verserning qo'llarini qattiq qisib, ko'ksiga qo'ydi. Titrab qaqshab, uning boshi ustiga egildi. Ularning yonayotgan yonoqlari bir-biriga tegib ketdi. Borliq go'yo g'oyib bo'ldi. Verser uni bag'riga bosgancha nimalarnidir shivirlayotgan titroq lablardan qattiq-qattiq o'pa boshladi. "Verser!" qichqirdi Lotta bo'g'iq ovozda boshini chetga burarkan. "Verser!" behuda harakatlar bilan uni chetlatishga urinardi. "Verser!" takrorlardi u dadillik bilan qat'iy ohangda. Verser ortiq qarshilik qilmadi. Lotani og'ushidan bo'shatdi-da, o'zini telbalardek uning oyoqlari ostiga tashladi. Lotta o'zini o'nglab oldi va dahshatli sarosimada muhabbat va g'azab o'rtasida titrab dedi. "Bu boshqa takrorlanmaydi. Siz meni qaytib ko'rmaysiz, Verser." U sho'rlik Verserga muhabbat to'la nigoh bilan qarab turdi-da, qo'shni xonaga kirib ketdi va ichidan qulflab oldi.
Verser uning ketidan qo'llarini cho'zgancha qolaverdi. U boshini divanga qo'yib, yarim soatlar chamasi polda cho'zilib yotdi. Qandaydir shtirlash uni xushiga keltirdi. Xizmatkor qiz stol yasatish uchun kirganda, Verser xonada yura boshladi. Yana o'zi yolg'iz qolgach, xona eshigiga kelib, sekin chaqirdi. Lotta. Lotta. Atigi bir og'iz so'z. Xayrlashuv oldidan. Lotta jim edi. U kutdi, yalindi, yana kutdi. Keyin qichqirdi. Alvido Lotta. Umrbod alvido. Shu bilan o'zini tashqariga otdi. U shahar darvozasigacha bordi. Qorovullar uni taniganlari tufayli indamasdan o'tkazib yuborishdi. Yomg'ir aralash qor yog'ardi. U bo'lsa, faqatgina soat 11 larga yaqin darvozani qayta taqqiladdi. Uyiga kelganida xizmatkori uni shlyapasiz qaytganini payqadi. Biroq og'iz ochishga jur'at qila olmadi. Uni yechintirdi. Hamma kiyimlari jiqqa ho'l edi. Keyinchalik shlyapani tepalikning vodiyga qaragan yon bag'ridagi cho'qqidan topishdi. Yog'inli zimiston kechada hech yerga shikast yetkazmasdan qanday qilib u yerga chiqqanligi kishining aqliga sig'maydi. U to'shakka yotdi. Shu ko'yi uzoq uxladi. Xizmatkori ertalab uning istagiga ko'ra qahva keltirganida u stol yonida yozib o'tirardi. U Lottaga atagan maktubiga quyidagilarni qo'shimcha qildi. Shunday qilib, men so'nggi marta. Ha. So'nggi marta ko'zlarimni ochyapman. Oh. Endi ularga oftobni ko'rish nasib etmaydi. Xira tumanli tun ularni to'sib qo'yadi. Motam tut tabiat. Sening o'g'ling, sening do'sting, sening oshig'ingning umri tugayapti. Lotta, bu tuyg'uni tasvirlash mushkul. Agar o'zingga bu mening so'nggi subqi damim, oxirgisi derkansan, bu shuurni faqat xira tushga o'xshatish mumkin. Oxirgisi. Lotta, men oxirgi degan so'zni tushuna olmayman. Mana, men hozir kuchga to'liqman. Ertaga esa yerda jonsiz, harakatsiz cho'zilib yotaman. O'lim. Bu nima degani? Qara. Biz o'lim haqida gapirarkanmiz, go'yo xayol suramiz. Kishilarning o'lganlarini ko'p marta ko'rganman. Biroq odam tabiatan shu qadar chegaralanganki, o'z hayotining ibtidosi va intihosini hatto payqamay ham qoladi. Hozir seniki, seniki. Ha, seniki. O, mahbuba. Yana bir zum o'tgach esa tugaydi. Ado bo'ladi. Ehtimol abadiydir. Yo'q, Lotta. Yo'q. Men qanday qilib yo'q bo'lib ketay? Qanday qilib sen yo'q bo'lib ketasan? Biz axir mavjudmiz-ku. Yo'q bo'lish. Bu nima degani? Yana so'z. Yuragim his etmaydigan quruq ovoz. Xaloq bo'l, Lotta. Tor, tim qorong'i sovuq yerga ko'mil. Men bir qizni bilardim. U jur'atsiz yoshlik davrimda men uchun butun yorug' olam edi. U o'ldi. Men uning tobuti ortidan bordim. Qabr tepasida turdim. Tobutni qabrga tushirganlardan keyin arqonni uning ostidan tortib olishgach, birinchi kurak tuproqni tashlashdi. U dahshatli qutiga bo'g'iq urildi. Ovoz borgan sari bo'g'iqlashib bordi. Va qizni butunlay ko'mib tashlashdi. Men o'zimni qabr ustiga tashladim. Bag'rim tilka pora bo'lgan, ezilgan, titragan, sarosimaga tushgan edim. Ammo baribir buning o'lim ekanini, o'z boshimga ham bir kuni shu ko'rgulik tushishini bilmasdim. O'lim, qabr, anglab bo'lmaydigan so'zlar. Oh, kechir, kechir meni. Kecha, kecha o'lishim kerak edi. O, farishtam, ilk marta. Ha,
ilk marta bor vujudimla dilni yayratuvchi bir tuyg'uni his etdim. U meni sevadi. U meni sevadi. Hanuz lablarimda sening lablaringdan o'tgan sehrli o't yonyapti. Va qalbimni ajib bir rohat chulg'ayapti. Kechir meni. Kechir. Oh, men sevishingni bilgandim. Birinchi samimiy nigohingdanoq, birinchi marta qo'limni qisganingdayoq bilgandim. Ammo men ketgach, yoningda Albert qolardi. Men bo'lsam, azob o'tida kuyardim. Esingda bormi? O'sha yoqimsiz kishilar orasida biz biron og'iz ham so'zlasha olmagan, hech bo'lmasa bir-birimizning qo'limizni qisolmagan paytimizda sen menga gul yuborganding. Yarim kechagacha men o'sha gul oldida tiz cho'kib turdim. Chunki u sening menga bo'lgan muhabbating ramzi edi. Afsuski, Alloh taolaning saxiylik bilan ko'rsatgan muqaddas marhamatiga bo'lgan ishonch ishonuvchi ongida asta-sekin so'nib borganidek, bu ta'sirotlar ham o'tib ketishdi. Hamma narsa o'tadi. Lekin har qanday abadiylik ham. Kecha men sening lablaringdan olgan va hozir ham yonib turgan mana shu yolqinli olovni so'ndira olmaydi. U meni sevadi. Mening qo'llarim uni quchdi. Lablarim uning lablarida titrab nimalarnidir shivirladi. U meniki. Ha. Lotta. Sen abadiy menikisan. Albert, sening ering bo'lsa nima bo'libdi? Menga nima? U faqat bu dunyodagina er. Demak, bu dunyoda seni sevishim, seni uning bag'ridan tortib olishga va o'z bag'rimga bosishga intilishim gunohmi? Gunoh? Ha, mayli. Men buning uchun o'zimni jazolayman. Bu gunohni bor ilohiy lazzati bilan totdim. Undan hayotiy kuch-quvvat oldim. O'sha lahzadan e'tiboran sen menikisan. O Lotta, menikisan. Men ketaman. O'z otam yoniga. Sening onang yoniga ketaman. Men unga o'z qayg'umni so'zlab beraman. Sen kelguningga qadar u meni yupatadi. Sen kelgach esa men sening istiqbolingga chiqaman. Seni og'ushimga olaman. Va bir-birimizni quchganimizcha Tangri nigoh oldida abadiy birga qolamiz. Men xayol qilmayapman. Bu uydirma emas. O'limim oldidan menga hamma narsa oydinlashyapti. Biz yo'q bo'lmaymiz. Biz qayta topishamiz. Sening onangni ko'ramiz. Men uni ko'raman. Uni topaman. Va unga aynan sening qiyofadoshing bo'lgan onangga o'z dardimni to'kib solaman. Soat 11:00 yaqin Vertier xizmatkorini chaqirib, undan Albertning qaytgan-qaytmaganini so'radi. Xizmatkor uning kelganini, otda o'tib ketganini o'zi ko'rganligini aytdi. Shunda xo'jayin unga quyidagi mazmunda xatcha tutqazdi. Sayohatga chiqish uchun to'pponchangizni berib tursangiz, sizga doimo sog'liq tilayman. Sevimli Lotta o'sha kechasi yomon uxladi. Ro'y berishiga ko'zi yetmagan. Ammo qo'rquv ichida kutib yurgan voqea ko'z ochib yumguncha hal bo'ldi qo'ydi. Hamisha sokin va xotirjam vujudi qattiq hayajon bilan to'lib toshib, minglab qarama-qarshi his-tuyg'ular uning musaffo qalbiga bir nafas orom bermasdi. Ko'ksida yonayotgan olov Versterning og'ushidan o'tmadimi? Ehtimol u hozirgi holatini o'ziga benihoya ishongan, beqiyos sof, iffatli bo'lgan avvalgi kunlari bilan solishtirib, o'zidan nafratlanayotgandir. Eri bilan qaytarsa uchrashadi. Garchi eridan yashirmasa-da, baribir aytishga jur'at etolmaydigan hodisani unga qanday qilib bildiradi? Ikkalasi ham uzoq jim o'tirishgach, uning o'zi birinchi bo'lib jimlikni buzishi va noqulay bir holatda Albertga kutilmagan voqeani bayon qilishi kerakmi? Versiyaning kelganligi haqidagi xabarning o'ziyoq unda yoqimsiz tuyg'u uyg'otadi-yu, bu kutilmagan zarba ne holga solarkan?
Eri bu xabarni eshitib, xotinini qoralamaydi deb o'ylashiga ishonsa bo'ladimi? Yuragidagi tug'yondan Albertning voqif bo'lishiga yo'l qo'ya olarmikin? Ammo ikkinchi tomondan shu paytgacha erining nazarida samimiy va billurdek toza bo'lib kelgan. O'z tuyg'ularini biror marta yashirmagan va yashira olmagan. Endi shunday odam oldida mug'ombirlik qila oladimi? Mana shunday qarama-qarshi o'ylar uni xijolat va notinch qilsa-da, baribir xayoli yana Verterga qaytdi. U endi Lotta uchun yo'q. Lotta undan kecha olmaydi ham. Biroq, afsuski, uni o'z holiga tashlab qo'yishga majbur. Lottani yo'qotarkan Verter uchun ham hamma narsa bema'ni bo'lib qolardi. Eri va o'zi o'rtasida paydo bo'lgan g'ov unga hozir qanchalik og'ir tuyulishini o'zi hali tushunib yetmasdi. Qandaydir yashirin kelishmovchilik tufayli mana shunday mulohazali, bama'ni kishilar bir-biridan sir yashira boshladilar. Har biri o'zini haq, boshqasini nohaq deb o'ylardi. Munosabatlar shu qadar qiyinlashib va keskinlashib ketdiki, nihoyat mana shu hal qiluvchi lahzada tugunni yechishning imkoni yo'q edi. Yana samimiy ishonch tug'ilib, ularning ilgarigi totuvligi tiklansa edi. Ular o'rtasida o'zaro hurmat va muhabbat qayta jonlanib, qalblarini ilitsa edi. Balki do'stimizni qutqazishning imkoni bo'lardi. Bundan tashqari yana bir muhim vaziyat mavjud edi. Verterning xatlaridan bizga ayonki, u hayotni tashlab ketishga intilishini hech vaqt yashirmagan. Albert shu xususda u bilan tez-tez bahslashardi. Lotta bilan eri o'rtasida ham shu to'g'rida tortishuv bo'lardi. Albert bu taqlid ishlarga keskin qarshi bo'lib, tabiatiga xos bo'lmagan asabiylik bilan, bunday niyatlar chuqur o'ylamasdan yengiltaklik bilan qilinishiga ikkilanmayman deyishga asosli dalillarim bor deb uqtirardi. Hatto shu haqda hazil tariqasida gapirib, o'z ishonchsizligini Lottaga ham bildirgan edi. Garchi dahshatli manzara xayoliga kelgan paytlarda bu uni bir tomondan tinchlantirsa-da, ikkinchi tomondan hozir o'zini azoblayotgan qo'rquvni erga aytishdan cho'chib turardi. Albert qaytib kelganda Lotta sarosima holatda shoshilib unga peshvoz chiqdi. Albertning kayfiyati yomon edi. Ishi o'ngidan kelmagan, chunki o'sha xizmatchi nihoyatda o'jar va bachkana edi. Yomon yo'l tabini battar xira qilgandi. U Lottadan hol ahvol so'radi. Lotta kecha kechqurun Verter kelganligini shoshilib xabar qildi. U xat kelmadimi deb so'radi. Bitta xat va bir necha paketlar xonasida stol ustida yotganligini eshitgach, o'sha yoqqa ketdi. Lotta yolg'iz qoldi. O'zi sevadigan va hurmat qiladigan eri bilan uchrashuv uning ruhini bir muncha ko'tardi. Albertdagi olijanoblik, sofdilik va muhabbatni his etarkan, qalbi bir oz orom topdi. Yoniga borgisi keldi. Qo'liga ishini olib, odatdagidek uning xonasiga ketdi. Lotta kirganda eri paketlarni ochib o'qish bilan mashg'ul edi. Ba'zilarining mazmuni aftidan yoqimli emasdi. Lotta undan nimalarnidir so'radi. U qisqa javob qaytardi-da, stol yoniga o'tirib yozishga tutindi. Shu tarzda ular bir soatlar chamasi yonma-yon o'tirishdi. Lottaning yuragi borgan sari qattiqroq siqilardi. Albert o'ta xush kayfiyatda bo'lganda ham, ko'nglidagi gapni unga aytishga qurbi yetmasligini Lotta sezardi. O'zini qo'lga olishga va ko'z yoshlarini yashirishga urinarkan, uni yanada og'irroq g'am qurshab oldi. Verter xizmatkorning kirib kelishi esa tamoman dovdiratib qo'ydi. Xizmatkor Albertga xatchani uzatdi. Albert bo'lsa xotirjam holda Lottaga burilib dedi. To'pponchani berib yuboring. Unga sayohatiga oq yo'l tilashimni aytib qo'y. Qo'shib qo'ydi u xizmatkorga yuzlanarkan. Lottani go'yo yashin urgandek bo'ldi. U gandiraklab o'rindan turdi. Fikr xayolini to'plab ola olmasdi. Devor yoniga zo'rg'a yetib bordi. Titroq qo'llar bilan to'pponchani oldi. Changini artdi. Uni
belgisi kelmasdi. Agar Albert savol nazari bilan qarab shoshirmaganida edi, yana ham imillagan bo'lardi. Biron og'iz so'z aytishga holi yetmasdan mash'um qurolni xizmatkorga tutqazdi. U chiqib ketgach, ishni yig'ishtirdi-da, haddan tashqari vahima ichida o'z xonasiga kirib ketdi. Bor dahshatni ko'ngli oldindan sezib turardi. U o'zini erining oyoqlariga tashlab, kechqurun bo'lib o'tgan hodisani, o'z gunohini, o'zidagi xavotirni unga aytib bermoqchi ham bo'lardi. Bunday qilishning ham befoydaligini tushunardi. Erini Verser yoniga borishga ko'ndira olishiga deyarli ishonmasdi. Tushki ovqat paytida ochiq ko'ngil bir dugonasi darhol nimadir so'rab ketishga keldi-yu, biroq ketmadi. Va ovqat mahalida suhbatga jon kiritib o'tirdi. Lotta ham istasa-istamasa suhbatga aralashib, nimalarindir gapirib, og'ir o'ylarini unutishga, o'zida kuch topishga urindi. Xizmatkori Verterga to'ponchani keltirib berdi. Uni Lotta olib berganligini eshitgach, Verter uni hayajon ichida oldi. U vino va non keltirishni buyurdi. Xizmatkorni ovqatlanishga yubordi-da, o'tirib yozishga tutindi. Uni sen olib bergansan. Changini artgansan. Men esa uni tinimsiz o'paman. Axir unga sening qo'ling tekkanda. Samoviy farishtam, sen ham mening qarorimga homiylik qilyapsan. Lotta, sen menga qurol tutqazyapsan. Men ajalni sening qo'llaringdan kutardim. Ha, mana endi uni qabul qilyapman. Xizmatkorimdan batafsil so'rab oldim. Sen to'ponchani uzatarkansan titrab ketding. Hatto bir og'iz so'z demading. Oh, sho'rim. Men bilan vidolashmading ham. Nahotki ikkimizni abadiy bog'lagan o'sha lahza tufayli sening qalbing men uchun bekilgan bo'lsa. Lotta, ming yillar ham o'sha ta'sirot o'tini o'chira olmaydi. Bilaman. His etyapman. Seni qaynoq muhabbat bilan sevgan kishini sen hech qachon yomon ko'ra olmaysan. Ovqatdan so'ng u xizmatkoriga narsalarni joylashtirishni buyurdi. Ko'p qog'ozlarni yirtdi va mayda-chuyda qarzlarni uzish uchun chiqib ketdi. Keyin qaytib keldi. Yana tashqariga chiqdi. Va yomg'ir yog'ayotganiga qaramasdan shahar chetidagi Graf bog'iga yo'l oldi. Tevarak atrofni rosa aylandi. Kechqurun qaytib kelgach, yozishga o'tirdi. Vilgelim, men dala, o'rmon va samoni oxirgi marta tomosha qildim. Alvido do'stim. Onajonim, meni kechir. Vilgelim, unga tasalli ber. Sizlarga Xudo yor bo'lsin. Mening ishlarim hammasi joyida. Alvido, biz yana qaytadan quvonch bilan ko'rishamiz. Men senga yaxshilik qila olmadim, Albert. Biroq sen meni kechirasan. Men oilang tinchligini buzdim. Sizlarning o'rtalaringizga ishonchsizlik urug'ini sochdim. Men endi bunga xotima beraman. Alvido. O, mening o'limim sizlarga baxt keltirsin. Albert. Albert. O'sha farishtaga baxt ato et. Xudo hamisha yor bo'lsin. Butun kech davomida u qog'ozlarni tartibga soldi. Ko'plarini yirtib, pechkaga tashladi. Bir qancha paketlarni surg'ichlab, ustiga Vilgelimning adresini yozib qo'ydi. Ularning ichida mayda-chuyda xatlar, uzuq-yuruq fikrlar ham bor edi. Ulardan ba'zilarini o'zim ko'rdim. Soat 10 da u pechkaga o'tin tashlashni va bir shisha vino keltirishni buyurdi. Shundan keyin xizmatkorni uxlashga jo'natdi. Buning hujrasi ham boshqa xizmatkorlarniki singari orqa hovliga qaragan edi. Xizmatkor ertalab barvaqt turish uchun yechimasdan yotdi. Xo'jayin pochta otlarini soat 6 da keltirishadi degan edi. Soat 11 dan keyin atrofdagi hamma narsa osoyishta. O'zim ham tinchman. So'nggi soniyalarda menga shunchalik kuch va osoyishtalik bag'ishlaganing uchun sendan minnatdorman, Tangrim. Azizim,
deraza oldida turib osmonda suzib yurgan ulkan bulutlar orasidan mo'ralayotgan bitta ikkita samo chiroqlarini tomosha qilyapman. O, yo'q, sizlar tushib ketmaysizlar. Parvardigor olam sizlarni ham, meni ham o'z bag'rida asraydi. Men barcha yulduzlar ichida eng sevimlisi bo'lgan 7 qaroqchini ko'ryapman. Kechqurunlari sening yoningdan chiqib ketgan paytlarimda u darvozang ustida porlab turardi. Men unga hamisha hech to'ymasdan tikilardim. Unda o'zimdagi mo'tabar tuyg'uning muqaddas ramzi va belgisini ko'rarkanman. Unga qo'llarimni cho'zardim. Yana oh, Lotta. Bu yerdagi hamma narsa seni eslatadi. Atrofimdagi hamma narsa sensan. Men xuddi ochko'z boladek sening qo'ling tekkan mayda chuydalarni oldimga to'plab olganman. Bebaho durdonam. Aziz siluetni esa. Uni senga vasiyat qilib qoldiraman. Lotta, o'tiraman. Uni avaylab asra. Men uni ming martalab o'pganman. Ketganimda va uyga qaytganimda unga ming martalab bosh silkitganman. Otangga xat yozib, undan meni dafn etishga boshchilik qilishini so'radim. Qabristonning dala tomondagi eng chekkasida ikki to'p arg'uvon daraxti o'sadi. Meni o'sha yerga dafn etishsin. U do'sti xotirasi hurmati buni bajara oladi. Sen ham undan iltimos qil. Taqvodor xristianlar qabri yonida bir sho'rlik baxtsizning jasadi yotishini istamayman. Oh, meni yo'l chetiga yoki tanqo vodiyga dafn etishlaringizni, ruhoniy yoki diakonning qabr yonidan fotiha o'qib o'tishlarini, samariyalikning esa ko'z yoshi to'kishini istardim. Vaqt bo'ldi, Lotta. Mutlaqo seskanmasdan ajal sarxushligini simirish uchun sovuq, dahshatli qadahni olyapman. Uni menga sen tutqazgansan. Men hech ikkilanmasdan ichaman. Hammasini tubigacha. Mana, hayotimdagi barcha umid va istaklarim amalga oshdi. Xotirjam va hissiz bir holda o'limning mudhish eshigini qoqayapman. O, menga sen uchun o'lish baxti. O'zimni sen uchun qurbon qilish vaqti ato etilganda edi. Sening hayotingda shodlik va osoyishtalikni qayta tiklash evaziga hech ikkilanmay, jon deb xaloq bo'lgan bo'lardim. Afsuski, o'z yaqinlar uchun qon to'kish va o'z o'limi orqali do'stlariga 100 karra ortiq yangi hayot bag'ishlash sharafi kamdan-kam kishilargagina nasib bo'ladi. Lotta, meni shu kiyimda dafn etishlarini istayman. Unga sening muqaddas qo'ling tekkan. Otangdan ham shuni o'tindim. Ruhim tobut ustida uchib yuradi. Cho'ntaklarini tintishlariga yo'l qo'yma. Mana bu pushti rang band seni ilk bor bolalarning orasida ko'rganimda ko'ksingda edi. Bolalarni men uchun o'pib qo'y. Hamda ularga baxtsiz do'stlarning qismati haqida so'zlab ber. Jonginalarim, ular hozir ham meni o'rab turishibdi. Oh, men senga qanchalik intilardim. Shu bandni ham men bilan birga ko'msinlar. Sen uni tug'ilgan kunimda hadya etganding. Men bularga hech to'ymasdim. Og'ir bo'l. O'tiraman sendan. Og'ir bo'l. U o'klangan. Soat 12 ga zang urdi. Mayli. Shunday bo'lsin. Lotta. Lotta. Alvido. Alvido. Qo'shnilardan biri porox portlaganini ko'rgan va o'q ovozini eshitgan. Lekin shu zahotiyoq hamma yoq jimjit bo'lib qolgach, bunga ahamiyat bermagan. Ertalab soat 6 da xizmatkor sham ko'tarib kiradi. U xo'jayinning yerda yotganini, to'pponcha va qonni ko'radi. U vertirni chaqiradi. Turtadi. Javob yo'q. Xirillash eshitiladi xolos. U doktorga,
Albertga yuguradi. Qo'ng'iroq tovushini eshitganda Lottani titroq qamrab oladi. U erini uyg'otadi. Ikkalasi ham o'rinlardan turadilar. Xizmatkor faryod ko'tarib bo'lgan hodisani aytadi. Lotta Albertning oyog'i ostiga behush yiqiladi. Doktor baxtsiz bechora yoniga yetib kelganda u yerda yotardi. Tuzalishiga umid yo'q edi. Tomiri hamon urar, lekin tanasi deyarli sovigan edi. U o'ng ko'zi ustidan miyasiga o'q uzgan, miyasi otilib chiqqandi. Uning qo'l tomirini kesishdi. Qon otilib chiqdi. U bo'lsa hamon nafas olardi. Kreslo suyanchig'iga tekkan qondan bilish mumkin ediki, u stol yonida o'tirgancha o'q uzgan. Keyin polga qulab tushgan va talvasada kresloga urilgan. U orqasi bilan derazaga suyanib, butunlay holsiz yotardi. Oyog'ida etik, ustiga sariq nimcha, ko'k frak kiygan. Butun uy, butun mahalla, butun shahar hayajonga tushdi. Vertirni to'shakka yotqizib, peshonasini bog'lab qo'yishdi. U qimir etmas, yuzi murdanikidek edi. O'pkasi goh susayib, goh yana kuchayib, dahshatli xirillardi. Joni uzilish oldi deydi. Vinodan faqatgina bir stakan ichirgan stol ustida Emilia Galutti ochiqlatardi. Albertning istiroblari, Lottaning cheksiz musibat haqida yozolmayman. Keksa Amtman xabar topgan zahoti otda jadal yetib keldi va achchiq-achchiq yig'lab jon berayotgan kimsani o'pdi. Ketidan uning katta o'g'illari kelishdi. Kuchli istirob ichida to'shak yoniga tiz cho'kib, uning qo'llari labidan o'pishardi. Verser juda yaxshi ko'radigan eng kattasi esa uning joni uzilguncha lablariga yopishib oldi. Keyin bolani zo'rg'a ajratib olishdi. Kunduz soat 12 da Verser olamdan o'tdi. Amitmanning hozirligi va u ko'rgan chora-tadbirlar ko'ngillarni tinchitdi. Uning ko'rsatmasiga ko'ra, Verserni kechasi soat 11 larga yaqin o'zi istagan o'sha joyga dafn etishdi. Qariya o'g'illari bilan tobut ortidan ketdi. Albert bora olmadi. Lottaning ahvoli og'ir edi. Tobutni hunarmandlar ko'tarib borishdi. Ruhoniylardan birortasi ham uni kuzatib bormadi. Kitob nihoyasiga yetdi. Uni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi O'zbekiston teleradio kanali suxandoni Muslima Murodova o'qidi. Ovoz rejissyori Isroil Oripov. Studiya badiiy rahbari Bekmurod Hojiyev. O'zbekiston ko'z ojizlar jamiyati San'at gulshani madaniyat saroyining ovoz yozish studiyasida yozildi. Toshkent 2007-yilning oktyabr oyi.